olması hatalı. Yutkanan ziyaret ki git sıfırını biz götürürüz dostlar sapattı yani. Yutkanan da kanım alada kine de yapmasın. Viva Mexico! Altı dana bizge kalan bir kere yapmasın. Portlagin geçeği hey yıl otadı. Narigi akkauntimizga depozit qilmaganimiz alam qilyapti menga. Bu gandonni qilgan ishini qaranglar endi mana. Gandon bundan oldin portlamadi, suka. Narga akkauntimizga 120 dan. Buni voy, bla, uni qaranglar tepada. O'z 4 donanda qaturibdi xolos. Voy jalaqiduq. Jinni ekan bu, boru. G'ir jinni ekan bu birinchilik. Voy, bla. Yo'q, onasini emsin. Summa kerak mana, mashtiga yoki betiga farqi yo'q, xullas ikkisli bor joyga. Bitta kattaroq summa kerak. 200 ming mavjud farqi yo'q, kattaroq summa bo'lsa bo'ldi. Mana qani summa ber. X-li joyga bermaysanmi? Yana ikki voy jala. Mana ashtga bergan bitta kattaroq summa. O'ki betki yoki betki farqi yo'q. Davay. Davay bitta summa ber. Yedi hozir. Oh, yaxshi bo'ldi. 200 ming bla, mana mashina yoki bu tarafga berish kerak edi, kut. Ana qana ber bitta summa. Yo, bla, 220 minglik. Vuy jala. Vuy jala, bu tarafga 120 minglik. Bitta mana qoldi xolos. Qani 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 betga bitirib yuboradimi ke summa. Bitta summa ber. Bitta summa. Go go go. Yo'q. Bunda 320 voy onasini emsa 320. Zo'r tushdi lekin, bori. O, qancha? Qancha joyda summa bergan yaxshi bo'lardi. Mana 200 ming dollar shu yerga berishim kerak. 7x bo'lib 1 million 400 ming bo'lardi shu. 3 million 800. Nu yaxshi. Kötü ekan lekin portlaganmi qaranglar bilaydi. Buni oldim polni to'ldim ana portlamadi lekin bunda 2 dona qalampir bilan portlab ketyapti.